Assalomu alaykum hammaga. Maksim Burkida Tarakanchi Yalang'och massiv Yalang'ochda dehqon bozori oldida ikkita bir xona uyimiz tayyorlayapti, remontli. Hozirlik ko'rsataman. Mana shu dehqon bozori oldida Lavastroyka 5-etaj massiv yalang'och. Yonida korzinka bor, mana Price bor. Hozir ishlarini obzor qilamiz. Remont bo'lyapti hali. Hozirdan sotuvga qo'ydik. Remont bilan birga boshqa narx, hozirgi holatda boshqa narx. Bu Lavastroyka lift. Bu yo'ldan kirasiz, bu yo'ldan chiqasiz. Mana panchda ikkita uy bizaniki. Chap tarafdagi 42 kvadrat, to'g'ridagi 47 kvadrat. Remont bo'lyapti hozir. Bu 47 kvadratligimizda mana katta zal. Bu yerda xullas ikkita narsa bor. Yo mana shu holatida beramiz, kafillasiz remont qilmasdan yoki polni remont qilib beramiz. Hammasini 100% remont qilib, remontdan chiqarib beramiz. Ikki xil narx. Hozir shu holatda shu narx, boshqa narx, remont qilganda boshqa narx. Yo'da sanuzil yo kuxnya. Bu video. Massiv yalang'och. Biz olib tuman. 7 kvadratlik uyimizda, Novostroyka uyimizni 1 kvadrat metrini shu turishda biz 1350 dan olamiz. Agar buni butunlay polni remont qilib, tayyor qilib, podключ qilib beramiz, u 1,5 mingdan bo'ladi kvadratiga. Kadastrli tayyor. Kadastrni kutib o'tirmaysizlar, liftlari bor, уже odamlar yashayapti, jitillar bor. Zo'r uy. Petib qolsanglar, mana shu holatda olsanglar 1350 dan bera olamiz.